assalomu alaykum qadrli boks ixlosmandlari qadrli yurtdoshlar sizlarga serbiyada bo'lib o'tayotgan boks bo'yicha jahon chempionatining yangiliklarini ulashishda davom etamiz bugun yana bir bokschimiz abdumalik halakov o'zining ikkinchi jangini o'tkazdi kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna tugmachasini bosib qo'ying videolarimizga maksimal darajada layk bosing do'stlar sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etaveramiz qani boshladik oltmish kilogra van toifasida abdumalik halakov o'zining jahon chempionatidagi ikkinchi jangini o'tkazdi ikkinchi jangini sloveniyalik bir bokschi Tadej chernoiga qarshi o'tkazdi ajoyib tarzda g'alaba erishdi olg'a abdumalik olg'a o'zbekiston va muborak yana bir bokschimiz minus kg vazn toifali madiyar saidrahimovning jangi kutib turmoqda bizlarni jangni bugun ya'ni 31 oktyabrdan 1 noyabrga o'tar kechasi nol nol tomosha qilishingiz mumkin ham uzr report telekanali orqali tomosha qilasiz barcha bokschilarimizga omad tilagan holda videoyimizga yakun yasaymiz malik halakupning to'liq jangini telegram kanalimiz orqali tomosha qilishingiz mumkin telegram kanalimizni opisaniyada qoldiring videoyimizga maksimal darajada layk bosing do'stlar kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying e'tiboringiz uchun rahmat bizdan uzoqlashmang